Olan var. Assalomu alaykum. Savol uchun rahmat. Biz ham taxmin qilgan edik, imkon qadar sovrindor o'rinni egallashga. Lekin albatta hozircha ikkita fikr, nimaki 2022-yil chempionatimizni birinchi o'yindan yaxshi boshlamadi. Ki shu Bekobodda bo'lib o'tgan o'yinda mag'lub bo'ldi. Ketidan adashmasam Lokomotiv bilan u yerda ham mag'lub bo'ldi. Lekin o'shaning uchun ham shunga qaramasdan turib oldimizga maqsad qo'ygan edi, yuqori maqsad va qolaversa Osiyo ligasi kvotasiga ilinish edi. Bir yo tarafdan ilindi, ikkinchi tarafdan albatta shu mag'lubiyatlarga qaramasdan turib startni yaxshi boshlamadi, lekin shunga qaramasdan turib chempionatni o'zimizni o'nglab oldi, lekin bir tekisda o'tkaza olmadi. Va bir fikr jamoamizni keraksiz joyda, masalan, liderlar bilan yomon harakat qilingani yo'q, outsiderlar bilan masalan ochko yo'qotmaydigan joyda yo'qotib qo'ydi. O'sha narsa va albatta bir tekisda chempionatimizni o'tkaza olmadi. Va qolaversa bu yil qizil kartochkalar bobida 4 ta qizil kartochka oldi 4 ta o'yinda. Bu ham bir 12 ta ochko hisoblab chiqsa-da, bu juda ham ko'p. Qattadir o'yinchilarimizdan xatosi va albatta keraksiz joyda qizil kartochka olindi. Shu o'z ta'sirini o'tkazdi, o'ylayman. Shu o'yinlarda agarda qizil kartochka olmaganimizda qanaqadir natija bo'lib, hech bo'lmaganda o'sha 4 ta o'yinni 100%li emas, hech bo'lmaganda 70%ni olganimizda chempionlikka bemalol kurasha olardik. Yo'q, 2021-yil 23-yilga tayyorgarlik ko'rdi, demak 22-yil orqali shu Osiyo ligasiga, Osiyo ligasida ishtirok etish edi. Aytaman, o'sha 2+2 ga, masalan, hech bo'lmasa o'sha stikovoyga tushdi. Bu ham bitta o'ziga yarasha natija. Maqsadimiz o'sha Osiyo ligasi guruh bosqichiga tushish va albatta Olmaliqqa shu chempionatni olib kelish. Olombor futbol muxlislarimiz uchun o'ynaymiz, harakat qilamiz. Birinchi o'chirda o'sha muxlislarimizga yoqish kerak va ular muxlislarimiz ajoyib muxlislarda, unaqacha qarshiga o'xshab, masalan, Novbahor muxlislariga o'xshab ko'p bo'lmasligiga qaramasdan, lekin ular haqli ravishda shunaqa nufuzli musobaqani ko'rishga loyiq. Va bu narsaga aytaman, 21-yil tayyorgarlik shu 22-chi chempionatimiz orqali 23-yil olib kelish edi. Shu imkoniyatimiz bor, lekin bor. Va shunga harakat qilamiz. Endi birinchidan birinchidan juda ham qarab chiqsa, endi 22-yil butun sezon paytini birinchi kruni o'zida, agar hozir endi man точно bilmayman, endi statistikani qarab chiqish kerak, har turlardan keyin chempionligi mana masalan jadvalda birinchi o'rinda turgan jamoa almashurdi. Bir xil paytda oldingi chempionatlarda oldingi chempionatlarimizda masalan Paxtakor olaylik, yil boshidan o'sha liderstvani olardi va chempionat oxirigacha bo'ldi, уже 5-6 tur masalan chempionlikni hal qilib bo'lgan bo'lardi. Bu yil birinchi kruni o'zida masalan
Baxtakor yoki bizi birinchi o'ringa chiqdi. Navbahor adashmasam Jizzax masalan Nasaf va ikkinchi kurunun oxirlariga borib hali ham 3 ta jamoa oxirgi turlarga yaqin har bitta jamoada chempionlik uchun imkoniyati bor edi va quyi jadvalda ham masalan kim chiqib ketishi noma'lum edi. Dinamodan tashqari shiddatli bo'ldi. Bu masalan ancha bo'ldi, bir 10 yilcha oldim o'sha Bunyodkorda ishlaganimizda ham masalan oxirgi turgacha shunaqa kurashga boy bo'lib, o'shanda agar adashmasam Bunyodkor chempion bo'ldi, oxirgi turda Jizzaxda 2-0 yutgan edi esimda. O'tta Nasaf ham bor edi, menimcha Lokomotiv ham bor edi, Paxtakor yo'q edi. Shu narsa 10 yildan keyin shunaqa vaziyat bo'ldi, albatta hammani hayajonda kutdi. Endi futbol shunisi bilan qiziq, ta'kidlab o'taman, aytaman, futbol o'shaning uchun bekorga millionlar o'yin emas. Nasafda ham juda ham yaxshi imkoniyat bor edi, lekin o'sha 25-chi turda o'z uyida Neftchiga mag'lub bo'lgan tufayli masalan chempionni qo'ldan boy berdi. Shuning uchun ham juda ham qiziqarli, aytaman-u, har turdan keyin masalan yil davomida birinchi o'rinda jadvalda jamoa nomi o'zgaraverdi oxirgi turgacha. Shunisi esda qolarli bo'ldi albatta. Yo, men aytardimki, bu yerda hozir temp chempionat juda ham qiziqarli bo'ldi, to'g'ri, kurashligi boy bo'ldi. Mana shu narsa ham mana o'zimizdan ham xulosa qilishimiz mumkin, o'sha bekorga 4 ta masalan qizil kartochka bekorga olingani yo'q-da, mana kurashligi boy bo'ldi. Tempi ham yaxshi bo'ldi. Faqat bitta narsa, anu nima deydi? VAR. VAR hali mukammal VAR o'yinlarga qo'yishga tayyor emasmiz. Sababi birinchisi, bu VAR bo'lish uchun har xil rakusdan kamera bo'lishi kerak va buni tezda, nimaki tempini ham xuddi tuyulishi mumkin. Haqiqatdan ham bizni murabbiylar bir xil paytlarda yutqizayotgan payt bo'lishi mumkin, yana qanaqadir vaziyatlar bo'lishi mumkin. Har bitta vaziyatda endi 3 ta kamera, endi VAR uchun juda ham kamda, kamida 8 ta kamera bo'lishi kerak va bu narsa tez xulosa chiqarish kerak. Bir xil paytda 5 minutgacha ham ketib qolyapti-da. O'zi shundoq ham anu etilganda statistika bo'yicha mana futbolni o'ynayotgan ekanmiz 50 minutmi 60 minutmi masalan mana shu narsa ham tempi, nimaki bir xil jamoalar bor tez boshlagisi keladi. Agarda o'zimdan qiyos bo'ladigan qiladigan bo'lsam, men unaqa vaqt cho'zishni yoqtirmayman. Tezroq anu narsa bo'lishi kerak. Masalan qoptov chiqib ketdi, o'yinni tezroq darvozabonimiz boshlay berish kerak. Shu paytda ko'pincha to'xtatib qolinadi, to'xtab tur, tepadan var, masalan bu ham qanaqadir asab ketadi, futbolni tempini ham tushirib yuboradi va qanaqadir anu chiroyini ham yo'qotib qo'yadi bir xillarda. Hali bu narsaga menimcha 100% mukammal tayyor emasmiz. Mayli, bu anu nima deydi, hozir zamon talabi bo'lsa qilish kerak, lekin o'sha narsaga 100% tayyor bo'lib qilinsa va bu narsa futbolni tempiga zarar qilmay, o'sha bir xil paytda ko'rolmagan narsani tezda hal qilinsa, menimcha bu yanada yaxshi bo'lardi. Yo, albatta bu narsa kurash, men har doim oddiy qilib aytaman, anu ishqalanish joyida iskri bo'ladi. Chempionatda ham kurashlarga boy, mana shunaqa anu ko'p o'yinlar mana o'zimizga guvoh bo'ldi, kutilmagan natijalar masalan yoki ko'p duranglar ham bo'ldi, unaqa katta shot bilan bemalol yutilgan o'yinlar bo'lmadi. Bu shu anu ishqalanish orqali bu albatta milliy terma jamoaga bu fundament. O'sha chempionatimiz qancha kuchli bo'lsa, milliy terma jamoaga shuncha foydasi ko'p bo'ladi. O'shaning uchun ham
Bu narsa albatta bo'lish kerak. Bu bo'lmaydi yani oddiy qilib aytilganda ham uy fundamenti bo'lmasa, masalan, tom ishlamaydi deydi-yu. Hamma qilinayotgan ish, o'sha chempionatimiz bormi, O'zbekiston kubogi bormi, mana shunaqa kurashlar. Endi bir saviyada tempda bo'lib yaxshi bo'lsa, bu milliy terma jamoasiga, nafaqat olimpiya terma jamoasiga ham foydasi tegadi albatta. Endi bu yil har bitta o'yin 10 son kechgani yo'q. Noqulay jamoa menimcha endi men bu yillik nomiman paxtakor bo'lsa kerak. Juda ham har doim qiynalamiz. Hali uni g'olib ham bo'lganimiz yo'q. O'shaning uchun ham noqulay jamoa bu paxtakor albatta yana noqulay jamoa va nasaf ham noqulay, lekin nima deydi? O'ynash yaxshi. Kuchli jamoa bilan, keyin anu to'p bilan muomala qila oladigan jamoalarga qarshi o'ynash bir yo'ldan qiyin, lekin o'sha chiroyi ham bor o'ziga yarasha. Yil davomida oson o'yinni o'zi bo'lgani to'g'risi. Endi olish mumkin anta 4-0 yutdi yoki anta 6-0 bizda imkoniyatlardan o'sha paytda 100% foydalangan bo'lsa, raqib jamoasida ham imkoniyatli bo'ldi, ular o'z anaqa imkoniyatidan foydalana olmadi. To'g'risini aytsa, bu yil juda ham qiyin bo'ldi. Yo, endi aytamanu, hozir bir-biridan anaqa qilish qiyin o'yinlar ko'p bo'ldi, to'g'risi. Unaqa anu nima deydi, proxodnoy deydi, oson yutdi deya olmayman. Lekin anu noqulay raqib, menimcha oxirgi o'zim ishlayotgan paytda 19-yinchi yildan oladigan bo'lsa, bu paxtakor jamoasi bo'lsa kerak. Endi buni anaqasini qarash kerakda, bu futbol bu spektakl. Masalan, o'sha paytda to'g'ri xulosa chiqarib bo'lmaydi o'yin paytida. Bu ating yotibdimi yoki rostdan ham anaqa qilingan? Lekin bir xil paytlarda anu ko'p bo'ladi. Albatta, anu o'zini endi vaqt cho'zis o'yinning oxirlarida yoki gol urgandan keyin gol o'tkazib yormaslik uchun qanaqadir hila ham ishlatiladi. Bu butun dunyoda bor bu narsa. Albatta, anu nima deydi? Bu qilinayotgan ish ham tushunsa bo'ladi. Lekin tashqaridan juda ham xunuk ko'rinadi. Men bu narsaga qarshiman. Har doim o'zimni yigitlarimga ham rostakasim tepgan bo'lsam, chida. Sen shashka o'ynamayapsan. Bu o'zing tanlagan soha tur. O'sha oyog'iga qanaqadir zarba bergan paytda u nafaqat yutqizayotganimizda endi futbolda yutayotgan paytda ham dakki berib turaman. Iloji boricha bunaqa yotmaslik. Men o'zim uchun yoqmaydi bu narsa. Boyga aytilayotgan narsada tushundim. Aytamanu, bu yerdan hozir vaqt cho'zish, yana qanaqadir kelgan o'sha VAR sistemasi, aka eshitib, o'sha nima deydi, o'yinga kiritishni to'xtatib qo'yish, bu albatta 100 mingdan ham oshib ketyapti-da. O'sha qanaqadir kimdirda anu xohish bor. Shijoat bor, masalan, tezroq o'yinni boshlab, tezroq o'ynashga, lekin mana shu narsalar ham qanaqadir kichkina bo'lsa ham to'suv berib, qanaqadir o'yinni tempini tushirib qo'yadi. Maqsad hali albatta agarda oxirgi anaqasidan jumladan gapiradigan bo'lsa, oldimizga har doim yuqori maqsad qo'yiladi. Yuqori nimaki bu sport prinsipi, kurashish, baribir o'ynalgandan keyin ham avvalambor biz futbolni muxlislik uchun o'ynaymiz. Muxlisligi yoqadigan, muxlisligi to'g'ri keladigan o'yin namoyish etish va qolaversa o'sha maqsad ligada ishtirok etish. Qanaqadir xalqaro musobaqada ishtirok etish va o'z muxlislarimizni o'sha Osiyoning grand jamoalarini olib kelish. Chempionlik kurashish baribir ya'ni osilsang balandorga osilgin deydi-yu, men yoqtirmayman.
Ana ortada yürüp, ana kadar kunum otsa bol dedim. O'ynagan paytimda, mesela oğlan var, o'sha muxlislarga yoqadigan o'yin ko'rsatishdi. Hozirgi anaqa vaziyatda ham, mesela qatti ishlashimdan qatti nazar maqsad bo'lish kerak. O'sha maqsadga intilib harakat qilinadi va hozir o'sha narsa O'zbekiston kubogini yutish, O'zbekiston chempioni bo'lish qolaversa mana hozir oldimizda yana bitta o'sha xalqaro musobaqa Osiyo stikovoy o'yinlari o'ynaladi. O'sha orqali guruhga tushib olmalik qolib kelish va u nima deydi? O'zbek futbolini ko'tarish shu. Oddiy qilib aytadigan bo'lsa. Niyat qilaman, bundan ham kuchli bo'lishiga nimaki federatsiya tarafidan juda ham katta ishlar olib borilyapti. Maydon sifati, talab, o'sha chiro kelgan o'yinlarni ham bekorga qilinmayapti. Xalqimiz, futbol ishqibozlari ishdan kelib bemalol qanaqadir xordu chiqarib ketishi. Ha, u uchun biz qo'limizdan kelgancha harakat qilib o'sha muxlislarni bitta muxlisni ham ko'ynidan ko'ynini ola olasiz. Maqsadimiz shu.